butun insoniyat. Biz hozir dachamizdamiz. Go'zal bir manzarani ko'rsatyapmiz. Tabiatning go'zal manzarasi. Alloh tomonidan yaratilgan go'zal manzara. Bu yerga har dam olish kunlari shahardan insonlar kelishadi dam olishga. Dam olishlari mana shunday tarzda kechadi. Kelishadi dam olishga. Mazza qilib mana shunday bayramona kayfiyatlar bilan dam olishib, shunday go'zallikni atrofida tashib ketishadi. Mana buni insoniyat deb aytaymiz. Bu insonlar g'aflat gunasida yashaganlari uchun mana shunday axloqlarni o'zlaridan keyin tashab ketishadi. Va vaholanki bizning tabiat ona tabiatimiz mana shunday qanday javobgarlik beradi mana shunday axloqlarga. Albatta zilzilalar, albatta mevalarni unday yaxshi pishmaganligi, mana shunday yerga munosabatda bo'lganda insoniyat ona tabiat nima qiladi? Qaytar dunyo bilib javob beradi. Hammasini javobgarligi bor. Bu hayotda hech narsani javobsiz o'tishi hech qayerda yozilmagan. Tabiatda ham, butun borliqda ham nima eksangiz, o'shani o'rasiz. Mana insoniyat ekdi mana shunday axlatni. Mana shu axlat natijasida mevasini ham rohatini ko'radi. Nima uchun hayotida shunday qiyinchiliklar, qashshoqlik holatlari, pulsiz qolishlari, qamoqqa tushish holatlari, har xil er-xotin munosabatida bo'lgan janjal, to'polonlar, buni hammasi mana shu ko'rsatkich. Shuning uchun agar haqiqatdan ham siz inson bo'lsangiz, insonni Allohga yaqin banda bo'lsangiz, o'zingizga bir savol bering. Nima uchun tabiat, ona tabiat mana shunday narsani qamrab olib o'zini his qilish kerak. Hech bo'lmasa ona tabiat bilan gaplashing. O'zingizni onangizda yoki o'zingizni uyingizda, xonadoningizda go'zallik yaratasiz, lekin atrofingizda bo'lsa mana shunday axlatxonani tashab ketib, yana mazza qilib dam olasiz. Mayli qadrdonlar, hammangizga rahmat. Tilaymanki hammamizda Allohga nisbatan mana shu muhabbat, shartsiz muhabbat, haqiqatan ham muhabbat hissi kuchaysin. Insoniyat ona tabiatni, borliqni, hayvonot dunyosini, o'simlik dunyosini bor butunligicha qalbidan his qilishiga hammangizga tilakdoshman. Rahmat e'tiboringiz uchun.